shayton bir ayol bilan tortishibdi. Nimaga odamlar sizlarning makr hiylalaringizni gapiradi? Aslida men hiyla va makrda kuchliman. Ayol bu gaplarni ana u yerda ishlab turgan tikuvchi kishini ko'ryapsanmi? Shuni hozir vasvasa qilib xotinini taloq qildira olasanmi? Shayton albatta deb borib tikuvchiga har xil vasvasalar qila boshlabdi. Tikuvchi xotinini juda yaxshi ko'rganligi sababli u haqda fikrlab ham ko'rmabdi. Shayton shunda noumid bo'lib qaytibdi. Keyin ayol, endi sen qarab tur. Ayol borib tikuvchiga debdi, menga eng chiroyli matodan bir narsa tikib bering. O'g'lim sevishganiga sovg'a qilmoqchi. Shunda tikuvchi chiroyli qilib tikib beribdi. Keyin ayol o'sha kishini xotinining uyiga borib, uyingizdan namoz o'qib olsam bo'ladimi deb kirib xotiniga bildirmay uyga tashlab chiqibdi. Tikuvchi uyga kelib ro'molchani ko'rib, xotinini taloq qilibdi. Shunda shayton ayolga qoyil debdi. Ayol shoshmay tur, endi bir gap bilan uning xotinini qaytaraman debdi. Shayton bo'lishi mumkin emas. Agar aybingni bo'yningga olsang, o'zing baloga qolasan. Ayol qarab tur. So'ngra ayol tikuvchiga borib debdi, menga kecha tikib bergan ro'molchani o'zidan yana qilib bering. Kecha bir bechora xotinnikida namoz o'qib, esimdan chiqibdi. Qaytishga uyaldim. Shunda tikuvchi xotinning aybsiz ekanini tushunib, yana qaytib olibdi. Shunda shayton aytibdi, men shogirdingizman xonim. Izoh: bu zarbul masal bo'lsa-da, haqiqati to'g'ridir. Qanchadan qancha taqvodorlar, olimlar borki, shaytonning hiyla nayranglaridan chiqib ketishi qiyin emas. Lekin ayol kishining makridan juda oz inson chiqa oladi. Erkaklar ayollar makridan ehtiyot bo'lsinlar. Shuning uchun Rasululloh ummatim erkaklariga o'zimdan keyin ayollardan ko'ra zararliroq fitnani qoldirmadim deydilar. Buxoriy rivoyati.